Mana bu 50 milyon. 50 milyon. Ben bilan 100 milyon bu. Ben bu 120 milyon. 130 milyon. Mana 140 milyon. 150 milyon. 160 milyon. 164 milyon 800 ming pul tushdi. Mana cheklar bilan. Bu dollarga 12.800 bo'lar ekan dollarga bu pulimiz. Undan tashqari hozir Norinda haqlotir akamiz ukasining boshqa mushkullar tushib qolibdi. 400 ming so'm pul berib ko'rishib qolib berdi qo'limga. Toshkentdan bitta akamiz 100 dollar berdi. Yana bitta akamiz 300 dollar berib yubordi Toshkentda. Keyin yana bitta akamiz 1000 dollar berib yubordi Toshkentdan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Endi har doim bizning bir onamiz bor. 500 dollardan har hafta ajratadi. 500 dollar farzandida ozgina bemorlik bor, haqlarga duo qilasiz. O jami 14200 dollar pul yig'imiz sizlarga. Alloh rozi bo'lsin. Endi qolganini nima qilamiz yetmaganini. Endi hozir 14200 bo'lsa sizlarga 18000 yig'ish kerak. Bari u yoqda yotish, to'g'rimi? Bari 3 oy 4 oy turib qo'llanadi yo'qda operatsiya bu. Qolganini nima qilamiz endi? Endi yig'ib boramiz, harakat qilib. Qayerdan yig'asizlar? Uyda sotamiz bo'lmasa. 4000, 5000 yetmay qolgan uy sotasizlarmi? Boshqa qayda olamiz? Qolganini nima qilsak bo'ladi endi aka? Sotgani faqat uyimiz bor xolos-da. Hozir 14200 dollar bo'ldimi? 14200 dollar bo'lsa. Boshqa qarindoshlar yo'q endi, ha. Aka, Toshkentdan yana bir akamiz mana 10.000 dollar berdi. Sürprizlarga bor ekansiz. Endi uyda nima qilamiz? Zotmaymizmi? Alloh rozi bo'lsin. Qarang, Allohning qudratini. Mana 10.000. Jami 24200 dollar pul berdik. 24000 oshchasi bilan u yoqda bansada yotishingizga ham, qaytib kelib, bolalar tirikchiligiga ham hammasi yetadi. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Maza qildingizmi? Rohatini ko'ring, albatta. Xursandchiligingizni ko'rmayapman-ku. Xursandmiz. Ilohi omin. Shu